Assalomu alaykum, aziz futbol ishqibozlari. Baxtiyorxon aka, общий счет nechi bo'ladi? 501. Biz esa sudyalik qiladigan воротобон rolini o'ynab beramiz. Ajoyib sport formasida, oyoq kiyimlarini qarang. A, gol bo'lishiga yarim sant qoldi. Sudya o'z hushtagini chaldi va qani hammani состояние si qanaqa ekan? Hamma o'zicha ko'p o'ynadi. Nechta gol urdingiz, to'g'risini ayting. 5 ta gol uribdi. 5 ta o'tkazdim. Fotosessiya. Akalar, xudo xohlasa, mana shunaqa qarindoshlar o'yiniga kelib turinglar. Futbol tugaganiga yarim soat bo'ldi. Hali ham o'tiribmiz mana. Ko'rasizlar, bo'pti.